Assalomu alaykum. Furqat ekanmisiz? Ha? Aka, shu bozorda eng yaxshi dallol ekansiz. Bitta mol olib berasizmi, aka? Bo'ldi ukam, hozir molni ittidan olib beraman. Umrchi? Ya aka, mol kerak faqat. Qanda, qaysi biri? Mana shu yoqdami? Bo'ldi. Uka, molmi bu? Eshik. Просто тюнинг qilib qo'yganmiz, molni бронеплёнка sini totib yuborganmiz. A mol aka, ko'rmayapsizmi? Nech pul deyapsiz? 18 deyapti, so'raverasiz. Furqat aka, shuni olaylik, zo'r mol aka. Ha, to'xtab tur, irrimi sal o'ziga kelib olsin, 10 ga olib beraman shuni, bo'ptimi? Yaxshimisiz aka? Ma ola bilan molingiz nechi pul ekan? 26. Hozir 18 deding-ku. Ne so'rayapsiz unda? To'xtachi, ko'raylikchi, qonida bolasi bormikan? Aka, bekor qildingiz, bu qayerda-yu?